Assalomu alaykum. Odnoklassnikida promo postlar to'g'risida gapiramiz. Promo postlar nima va nima uchun kerak? Yaqinda Odnoklassniki promo postlar degan tugmani qo'shib qo'ydi. Biz agarda reklama sifatida post qo'shadigan bo'lsak, buni biz belgilashimiz kerak bo'ladi. Kuniga 3 ta promo post qo'yish mumkin. Odnoklassniki ma'muriyati buni nima uchun qildi? Chunki oxirgi paytlarda ba'zi bir gruppalarda juda ham ko'plab reklamalarni kuzatishimiz mumkin edi. Odamlarning profilining lentasi juda ham ko'plab reklamadan to'lib ketdi. Ana shunday reklamalar sonini kamaytirish maqsadida Odnoklassniki promo tugmasini o'ylab topdi. Demak, siz biron xil reklama qilmoq, biron xil bir saytni yoki gruppani reklama qilmoqchi bo'lsangiz, demak siz promo degan joyga tichka qo'yishingiz kerak bo'ladi. Agar promo deb belgilasak, bemalol o'zimizning resurslarga va saytlarimizga trafikni Odnoklassniki gruppalardan yuborishimiz mumkin. O'zimizning saytimizning ssilkasini yozamiz va promo deb belgilaymiz. Agarda ssilkalik postlar bo'lsa yu promo deb belgilanmagan bo'lsa, demak Odnoklassniki ma'muriyati sizni blokirovka qilish huquqiga ega bo'ladi. Yo bo'lmasam 3 tadan ortiq promo deb belgilangan postlar bo'lsa ham Odnoklassniki ma'muriyati sizni blokirovka qilish huquqiga ega. Shuning uchun demak mana shu tarzdagi reklama bo'ldi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda promo deb degan yozuv chiqdi. Zaходите на наш сайт и bu yerda ссылка бөліп отырыпты. Демек, перейти по ссылке. Ва Одноклассники даги трафик тоғырдан тоғыры сайтымызге келді. Этборларыңыз үчін рахмат. Агар да сауаларыңыз болса, бізге юборин, сауаларыңыздан келіп чыққан холда роликлар тайорлашке біз тайормаз. Біз білен бірге қолың.